Nasıl konuşuyor? Hazır başlayınız. Hazır yok değil mi? Değil mi? Assalamu alaikum Hamege. Assalamu alaikum. Rahmat, rahmat. Rahmat. Qanaqa xizmat safarda bo'lib qoldi. Rosa nima datalarimiz to'g'ri kelmay qoldi shunga. Hurmatli ustozlar, YouTube orqali to'g'ridan-to'g'ri efirga uzatilish boshlandi. Eshitilyaptimi? Ha, eshitilyapti. Yaxshi ko'rinmoqda. Yaxshi ko'rinmoqda.
Kalau
Katta boshlasak bo'lardi, hamma yig'ilgan bo'lsa. Patma? Yangi. Bo'ldi. Thank you.
Eshitilyapti. Assalomu alaykum. Eshitilyapti. Forum bo'ldimi? Hali Kurban işi, aşkın masalları, ben çat getirdik
Assalomu alaykum. Yana bir marotaba eshitilyaptimi? Assalomu alaykum. Davlat attestatsiya komissiyasi a'zolari, hurmatli ustozlar, hurmatli magistrlar. Demak, bugungi atrof muhit muhofazasi qishloq va suv xo'jaligi mutaxassisligi bo'yicha magistrlik dissertatsiya himoyasini Davlat attestatsiya komissiyasi ishini boshlaymiz. Hurmatli magistrlarimizga muvaffaqiyatli himoya qilishlarini istab qolib, reglament saqlagan holda talab darajasida o'tishni tilab qolar edim. Rahmat. Protokol bo'yicha rais o'rinbosarlari o'qaralam yo nima qilamiz? Ama haberin bozuk cetlerleri kimde maksa ayrı kuralı. Doğru mu? Popolar. Bir tak stüdyo vizyeti kuşu çakımı İşte dozen vizyeti doğru çıkarmış. Dozen vizyeti yapabilir. Mavzu
aksa vazifalar oyunda çalışırlar çok kulaşır. Demek istiyorsanız bu kısmı yerleriz. Oysa formatlı üstözler, formatlı reis, uzun versiniz, birinci magistrimizde söz versek. Onyorba, Onyorba, Onyorba. Size söz veririz, reklamı çekmek için bağlı. Aslında Kanda, genel bölücü, raddelerine doğru bir yerine, aralıkları var mı? Evet. Ola gerçek değişimde yerine. Bu şartaki magistrimde, hücretlerden kısaca hemen tanıştırıp olsun. Bayanlama var. Haftaydı çıkarken kendim olarken. İçki ve taşkı takvizde takım ettikten. Rahbar prosası tam mavcut. İşte benimce istek buradadır. Bayağı teknik şey yardım içi ücreti var. Lagiyatın neticesi. Aracı 93 polis çıkan. Aracı Kolege geri gelmek demek kamasını çıkar. Rakam ses veriyor. Pas çıkanı geri ver. Kamasını hücretler gördün. Oksat verirseniz sözcükte tutmaksını verirseniz. Oksat işler için bir şey var. Hazma ozu tuğla bo'ladi. Yo'q, yo'q qatrasman. Ha, yo'q qatrasman. Yo'q, tushsa siz ham ko'rishingiz kerak. Bo'lmasa Harbiy diyanchilar hududlarida ikki qism xizmatlarini xalqaro shartlarda olib bordi. Bizda million dollarga baholanib hisobot qilsa, ilmiy rahbari tegishli darajada xizmat ko'rsatishdan besh olib bordi. Bu ilmiy ishda dissertatsiya o'zgichiga kirish qismi ro'yxatda milliy tabiat va hududlarda ikki qism xizmatlarini xalqaro bu o'zgichiga joy adabiyotlar taqdimi, joylarga tashrif va mutaxassislar bilan suhbat qismini oladi. İkinci vazifeler uzayacaklar zaten bir ilerleyen doğumda. İkincisinin hizmetlerini sağlar. Bu uzun içinde biyotizik makoloji usulü ve işte makoloji usullerini uzun içi yol aldı. Ve üçüncü vazifeler uzun yapacaklar. Davlat milli tabiat doğumluları bizim hizmetlerini kalitelleştiriş ve mantador konularını anıklayış. Mükemmel ve prosolardan taşkil tokken. İyi üstüler kurtarımız. Mavzuning dolzarligi ziyoratchilar shu oxirgi 50 yil davomida ko'rishlari mumkin bir qancha konsepsiyalar tomonidan qabul qilingan. Keyingi slayd ko'rsak, keyingi slaydda shu ilmiy tadqiqotimizning maqsadi va bitta yashab hududlarda ikki qism xizmatlarini baholash, biz o'zimizning oldimizga ikki qism xizmatlarini baholash hududning barqaror rivojlanishiga hissa qo'shadi kabi gipotezani o'zimizning oldimizga qo'ydik va o'zimizga uchta vazifani qo'yib oldik. Ya'ni birinchi vazifamiz Ugamchatlar davlat milliy tabiat bog'idagi ikki qism xizmatlarini aniqlash. Ikkinchi vazifamiz Ugamchatlar davlat milliy tabiat bog'idagi ikki qism xizmatlarini baholash va uchinchisi Ugamchatlar davlat milliy tabiat bog'idagi ikki qism xizmatlarini qaritalashtirish va bu vazifalarni qo'yib o'tdik. Bu keyingi slaydimizda ilmiy ish tuzilmasi, ilmiy ish asosan uchta qismdan iborat bo'lib, ya'ni birinchi qismda ma'lumotlarni yig'ish, ikkinchi qismda ma'lumotlarni tahlil qilish va uchinchi qismda natijalardan iborat. Hisoblanadi ma'lumotlarni yig'ishda asosan bir marta
tiklanuvchi ma'lumotlarga tayangan holatda ma'lumotlar yig'ildi, ular statistika tarqatildi, manfaatdor tomonlar aniqlandi. Xo'p, diz texnologiyalar masofadan to'xtash va texnologiyalardan foydalanib imijlar olindi va indikator ishining muammolari baholandi. Keyin kerakli natijalar keyingi slaydlarda ko'rsatiladi. Ikkinchi qism, xo'p, kirish. Ikkinchi qismda sizga ma'lumki, odamlar shu kichik suv osmondan tozalab, havodan tortib, jamiyatga narsalar, ya'ni inson yaxshi yashash uchun farovon turmush tarzi uchun barcha narsani ikkinchisidan oladi. Demak, barcha ekotizim afzalliklari bu ekotizim xizmatlari deb ataladi. Ya'ni insonning yaxshi yashash uchun tabiatdan oladigan barcha xizmatlari ekotizim xizmatlar deb ataladi. Men shu borada shu o'zim o'rganayotgan hudud deb o'rganayotgan davlat mulkiy tabiat bog'i hududini tanlab oldim. U asosan harbiy yashash tog'larining deyarli barcha janubiy harbiy qismlarini qamrab oladi. Uning balandligi 1100 metrdan tortib 1000 metrgacha o'zida qamrab oladi va o'sha tumanni o'z hududi, ya'ni Bo'stonliq tumani, Ohangaron va Parkent tumanlarini shu o'ziga o'z qismiga qamrab oladi. Inslay, zaytli ekotizim xizmatlari, insonning oladigan, tabiatdan oladigan barcha afzalliklar ekotizim xizmatlari. Ular to'rtga bo'linadi. Ta'minlovchi ekotizim xizmatlari, tartibga soluvchi, madaniy xizmatlar, axborot boyituvchi ekotizim xizmatlarini o'ziga oladi. Inslay bo'lsa, inslayda birinchi vazifamiz boshlanadi, ya'ni davlat mulkiy tabiat bog'i hududlarida ekotizim xizmatlarini aniqlash. Bo'ldi, Zoom'da ko'rinmayapti, faqat slaydlarni o'tkazganingizda bitta slaydda turibdi-da. Demonstratsiya ekrandan o'tkazib ko'ring-chi. Keyingi slaydga. Chunki chatda ham yozib ochdi, yo'q, o'tmadi. O'tmadi. Yo'q, mayli gapiraversin-da, eshitilmayapti baribir ham taqozlar.
kuzursunlar. Demici. Ben должен показывать вас. Kim istedi bu konuyu? Burada. Yaxşı, yaxşı, davam etdirəyəm. Endi yaxşı görünürdü, davam etdirərsənlər. Dəqiqələrini buzdik, üzr. İkinci vəzifəsi. Yani yukarıya nisbeten haske hududlarda talepli
yuqoriligini, ya'ni ko'rishimiz mumkin muhimlik darajasi. Daryolarning muhimlik darajasi buzdonning yuqori qismida 16 ga tashkil qilsa, pastki qismida esa 31-22 ga tashkil qiladi. Yoki bo'lmasa, tog'larning muhimlik darajasi pastki qismlarda 47-77 ga tashkil qilsa, yuqori qismida 25 ga tashkil etadi. Keyingi slayd ko'ramiz. Shu o'g'andalar milliy madaniyat bog'i etib tizim xizmatlarini aniqlash davomida bu yerda hamkor bo'lgan hamkor manfaatdor tomonlar aniqlandi. Ular bizga kimlar bo'ladi? Hududda yashovchi aholilar, chorvadorlar, sanoatlar, elektr energiya, budjet tashkilotlari, sayyohlar, ilmiy izlanuvchilar va mahalliy milliy darajadagi ibodatxonalar hamkorlar manfaatdor tomon bo'lishi aniqlandi. Keyingi slaydda ko'rsangiz bu yerda muhokamalar ko'rsatilgan, ya'ni hozirgi kungacha o'zimizda O'zbekistonda o'rganilgan ulkan shartqa davlat milliy tabiat bog'ida o'rganilgan ichimizdan xizmatlari borasida ish olib borgan Shahzoda aynan ikimizning xizmatlariga ko'rolar o'rgangan ikimizning xizmatlarining madaniy xizmatlari o'rgangan Umida Soliyeva aynan shundan shartqada ilm o'rganishni o'rgangan va Rustami Dinara shu egiz ya'ni suv resurslarini boshqarish va suv egiz xizmatlarini o'rgangan. Muhokama qilib aytadigan bo'lsak, ulardan farqli o'laroq meni dissertatsiyam Ukrainadagi umumiy egiz xizmatlari o'rganildi va aynan ta'minotchi egiz xizmatiga e'tibor qaratdim. Men shu ilmiy izlanish doirasida bir qancha seminarlarda xalqaro tashkilotlarda bo'ldim. Shulardan biri aynan mavzuga taalluqli bo'lgan ekonomik evolution ecosystem servislari ya'ni UBP'ning Uganda olib borgan tayyorlik seminarida ustozlarga qatnashdim. Endi xulosa qilib aytadigan bo'lsak, ushbu dissertatsiyaning asosiy maqsadi shu hududdagi ya'ni Uganda davlatidagi bog'liq hududlarga ehtiyoj xizmatlarini aniqlash va baholash edi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, u yerda biz nimaga erishdik? Bu bo'limga taalluqli 24 ta keyin Ukan Chapar milliy tabiat bog'i o'quv joylarini so'rovnoma o'tkazganimizda ularning 86% o'rmonlarning qisqarishi, suvlarning ifloslanishi, iqlim o'zgarishi, cho'llanish kabi foizlar darajasida muammolarni ko'rsatdi. Ularning keyin so'rovnoma natijasi shu aholi bilan o'tkazilgan so'rovnoma natijasida 96%ning ish faoliyati aynan Ukan Chapar ekotizim xizmatlari bilan ya'ni bog'dorchilik, chorvachilik, asalarichilik bilan bog'liqligi aniqlandi va oxirgi xulosamiz u yerda shu burchul o'rmon xo'jaligi aholini xatarlarni ta'minlovchi ekotizim xizmatlarini har doim xatarlarni ta'minlab kelgan va o'nga yaqin manfaatdor tomonlar aniqlandi. Bu o'zimizni dissertatsiyamni boshlab o'zimizni oldimizga gipoteza qo'ygan edik, ya'ni Ukan Chapar davlat milliy tabiat bog'ida ekotizim xizmatlarini aniqlash va barqaror rivojlanishiga o'z hissasini qo'shadi. Har holda ham gipoteza o'z tasdig'ini topdi. Bu bo'lmaydi, shunday shu g'arbiy janubiy qismi, ya'ni Ukan Chapar hududini talab qildi. Sabab, nima bo'lgan? Masalan, chunki g'arbiy janubdan o'tgan tizimni olgan bo'lsangiz, buni xizmatini baholab berish uchun bo'lish kerak. To'g'ri. Sizda hozir situatsiyangizni bir qismi bajarilgan bo'lmoqmi? Savolingiz juda ham o'rinli, to'g'risiz. Biz mavzuni tasdiqlayotganimizda boshida men domlaga shunaqa taklif kiritgan edimki, men balki faqat Toshkent hududini emas, balki boshqa Surxondaryo hududlarini ham o'rganish taklifini kiritgan edim. Lekin shu bosh imkoniyati bo'lmagani uchun. Hozir bo'lsa 19-ni slaydda o'tirsangiz. 19-chi slaydda sizda 90% cho'llanish degan narsa ketyapti-da. Bu g'arbiy Yanchan bo'yichami yoki Uvon chatqoq bo'yichami? Yo'q. Bu yerda so'rovnomaga asosan yaratilgan, ya'ni aholining 34% cho'llanish bo'lyapti deb ta'kidlab o'tgan. Yo'q, unda masalan bu
Sorulmanın böyle, bunun asasında harita düzüş kançalı doğru var. Doğru, bu sorulmanın orkalı anıklık derecesi pas buluşu mümkün. Lakin sorulmanın orkalı kan 60% anıklık derecesini mevcut harita yaratmış mümkün. 60% anıklık biraz yaratış mümkün olabilen olursa, üçüncü katta mümkün bu satılarını. Çünkü üstünce, ortakça, mihnet, hayatelik, bu önemli, katkot, obaraj, diğer nesillerde bakar mıydık? Şu 65 sorulamanın yüzünden özellikler mi verdik? Neş birdeki her bir kesinlikler hep, mesela sıkı postan içi ve başkaları hem varsa, fakat yine sorulama söz takılıyor. Akalın bir de. Siz biraz bir joyda Suudi Pistos'tan geldiğinde yok ki çürlenmiş bölücü yok gözünüz müstakil yok ki rehberinizle bir yerinden aktif kıldınız mı? Biz aydalarımız mı? 25 boyu su Uvan Çatkol kudurdu da Pistos'tan geldi. Bu ilmi iş doyrası da hakikaten harbis ilmi rehberler çünkü şu ilmi ameliyat vakti de kudurlarla taşıyıp buyurdu. Ve bu yerdeki şu çoğulları ki suyun iflaslanışını çok güzel gördük. Çünkü güzel usulü orkada guak bulduk ve akalın infüriyle göre antropoloji pasla. Yani yaylarla ne kemerçi hazır bir günde çorba bağlanın haddar taşları kub. Kub bakılışı neticesi usulü toplamın kemer etmekçi ve çoğulları işte alıp kenar yelkenliği ve mutakasızlar ve akalı tamamen takipler dönüştür. Rahmet, hoş bulduk. Bu yerda ikki tizim xizmatlarini ham ijtimoiy va vakolatim ham diagnostik vakolatim ya'ni vakolatim nima grafiklar ko'rsatilgandek o'tkazing olma bodom degan bo'ladi. Bu biyometrik bakalım üstünde yani miktarı bu ikilemçi malumatlarda yani bu çoğunma orman kocaliği diye bir adıya maksulatlarının yıllar davamında kursatırken tendensiyası alkanı bakalım. Yani yıllar davamında mevlar kanca derdinde hamiliyatı kopaydı kemen. Anlaştım. Bu son yanı bu geçen şükürlerinde yaşıyor. İnşallah bu kısmını, sade kısmını tecrübe alalım. Evet. Ama ben de yapayım ben de. Neyse, tarafa bu 10 minutlik izleyi 25 de slide. 10 minutlik izleyi 12 dakikayı izleyi. 20 minutlik izleyi şimdi de şimdi karakteri olalım. 20 minutlik izleyi. Uzur bir de sorularım vardı mümkün mü? Eshitilyaptimi? Zoom uzilib qoldi, yana yoqildim, balki bu savol berilgandir. Endi menda xolisoxon savolim shundaki, G'arbiy Tyanshan hududi degansiz, G'arbiy Tyanshan obyektiga nima kiradi? G'arbiy Tyanshan hududlari o'ziga Surxondaryo viloyatidan bir qismini, Farg'ona viloyatidan bir qismini va Toshkent viloyatining bir qismini o'ziga qamrab oladi. Men aynan imkoniyatim yetgan darajada shu g'arbiy janubiy g'arbiy qismini, ya'ni Toshkent viloyatini o'zimga hudud sifatida tanlab oldim. Rahmat. Keyingi savolim mana 14-chi slaydda keltirdingizki, statistik ma'lumotni xulosida ham shu bor edi. Balki kimdir shu savol menimcha berdi-yo. Savoli davomi mana shu statistik so'rovnoma sotsiologik so'rovnoma asosida xulosalar keltirgansiz. Qay tarzda shu aholidan so'rab qilingan xulosani statistik ma'lumotni xulosaga olib chiqish mumkin? Mana suv qanchalik ifloslangan 14-chi slaydingizni oching. 14 mi, 13 mi? Pastda.
Unutmadım hanımcığım. Onu yok. Kıskası benim her şey. Bana şu statistik marmadan bir bahsiz. Kanca su, klim uzgarışı umuman selbi tasarlı. Ahvalını soru olmasına alacağımızız bu numanı statistik malumatı. Bu statistik malumat, ha, yani faiz miktarı respondentlerin faizden geri çıkıyor. Yani 55 faiz respondent suni iflaslarını kursatıp ötken demokçuman bu sıfırlar. Yok, Xo'yni Soxon, savolim shunday iboratki, adabiyot yoki birorta bir tashkilotni statistik ma'lumotdan foydalanmaganmisiz mana shu qiymatlarni berganda? Yo'q, yo'q, qanchalik bo'lmasa bu ma'lumot tsifralaringiz aniq bo'lmasa? Boshqa savolim uchun qoldimi savolimmi? Ha, tushunarli. Boshqa shu vaqtgacha o'tkazilgan, ya'ni Shahzoda Shahzoda Umarova shu EKGS markazini bitirgan, ular ham suv ekotizim xizmatlarini suvni boshqarishni o'rgangan, ular aynan ular so'rovnomalarida ham shunga yaqin ko'rsatkichlar ko'rsatilgan, muhokama qilganimda faqat ular bilan taqqoslashtirganman, lekin aynan davlatni ma'lumotlarni solishtirmaydi. Rahmat. Boshqa boshqa obyektda aynan shu o'rganilganini bilmayman, lekin aynan Ugamjatda davlat milliy tabiat bog'ida egir tizim xizmatlarining boshqa turlari o'rganilgan. Aynan shu. Qo'llagan obyekt bitta. Lekin men taklif qilgan metodologiya bu oxirgi, ya'ni 2021-yilda qilingan proyekt doirasida, ya'ni Latvigagras proyekti bu baholash usulini taklif qilgan, ularni baholash usulini O'zbekistonga tadbiq qilish orqali amalga oshirdi. Oxirgi boshqa savollar bunu olganda situatsiyada nima katta chiqish masalasini sal o'ylab ko'rish kerak. Bu chunki aholidagi so'rovnoma bilan nima katta chiqish degani sal buncha ilmga to'g'ri kelmay qolsa kerak degan fikrlar bor. Bu birinchisi. Ikkinchisi tema tanlanayotganda siz agar o'sha g'arbiy ko'rsham bo'ladigan bo'lsa, qayerdadir biz aytib o'tishimiz kerak bo'ladi. Masalan, biz faqatgina yamchab qoldim deganmiz degan narsa. Men shuni ko'rmadim. Endi hozir baholash nazaridan bu qadar qilingan darajaga keltirib qo'yyapsiz-da. Chunki men birorta endi balki adashayotgan bo'lishim mumkin, agar kimdir to'g'rilasa, xursand bo'laman faqat. Biror joyda shu respondentlarda ma'lumoti bo'yicha karta tuzilgan asosan aynan postlanish xaritasi respondentlar bo'yicha tuzilgan degan gaplarni biror joyda uchratmaganman. Bu xarita munosabatlarga rahbarga mustaqil umuman kelajakda sal o'ylayotgan temamizga miqyosiga keladigan narsani ko'rsatib o'tay deydi. Agar respondentlar kartasi bo'yicha tuzilgan xaritangizga menejerimga nisbatan e'tirozingiz bo'lsa, marhamat, tayyorlaringizni o'tish uchun tayyor. Biz birinchi umumiy Imkoniyatdan kelib chiqib, bor bu yerda tanlov o'tkazilmasligi sababli o'zimga yaqin bo'lgan qo'shnilar bor. Vaziyatni tushunib, sizga savollar qo'yaman.
Evet, şimdi takdir. O zaman. Siz oturursunuz. Evet. Evet, takdir kordu. Uçak versiyonlarız. Bunlara da sizlere bir sorum olsaydı. Reis Orhun Basar'ın sattı. Bodra ikanı takdir kim olsaydı. Evet, şimdi. Ah, I want to start with that.
Arjuna'nın olacak kararını kopyasını çıkarıp kuruşlarına düşen. Biz kavun kuruşlar. Kavun yok. İkrat edildi. Ha, ikinci bozuk doğru. Sen mahvolu mu vardı? Bir og'iz gapirsam, bu ishni mandan tashqari yana shu Milliy universitet kafedrasini dotsent Gulchehra Nabiyeva ko'rib chiqdilar, chunki bu ish kelganda buyruq taqrizchilar buyrug'i DAK buyrug'idan oldin qilinganligi sababli shu kelishmovchilik bo'lgan, lekin bu ishni yana qo'shimcha Mirirgashova Nabiyeva Gulchehra Mirirgashovani ko'rib chiqqan. Mani taqrizimdan kechib u taqrizchini taqrizini qoldirsa bo'ladi. Shunda muammo bo'lmaydi. Nachar, men to'g'ri tushungan bo'lsam, ularga sizga bu bir tashqi taqriz sizdan tashqari boshqa mutaxassis tomonidan ko'rib chiqilgan. Albatta. Hozirgi holat bo'yicha o'sha siz bilan birgalikda ko'rib chiqqan o'sha mutaxassisimiz o'tib kiradi. Bor, WhatsApp bor, yuboradi. WhatsApp bor, yuboradi. Nima desa, yuboradi. Mana shu WhatsAppni uni WhatsApp deb qabul qilinsa bo'ladi. Ish birga ko'rilgan. Bor, shu o'tsib o'qib bering, Nabiyevani o'tsib. Ikkalamizdan tomonidan tayyorlangan, mana chiqarib tashlaydi. Bo'ldi. Bo'ladi. Maktab va o'lchamlari aniq bo'lmay, ko'rinish sifati asto. Uchinchisi, situatsiya ta'riflari borasida o'tkazilgan intervyu savollarining to'liq matni mavjud emas.
Protekçisi sırtlarca yaparlıkta inlamaya hatalar var hocam. Sırtlarca bacarından kişiden belirlenen karşılıkları karakterli çoğun geldi. Topakları tutar atmalıyız. Bu geografiyası aparat sınırlar ve dinamikleri kodurma bitiri. Yavrular farkları bunun için kapsatlar yoktur. Kattenliği olan Tadqiqot
kendini sifatida xalq irodasini baholashda Markaziy Osiyo davlatlari amalga oshirgan tadqiqotlar tahlili xalq irodasini aniqlashda foydalanilgan modellar o'rganish, xalq irodasini o'rganilgan modellarni optimallashtirish takliflar va xulosalar berishni iborat. Kirish, deb kirish to'g'ri Morris Morris bo'lib, uning yillar davomida ko'p yillar kerak bo'ladi. Xalqsiz qishloq xo'jaligini tasavvur qilish qiyin. Bizning mas'uliyatimiz bizning davlatimiz va davlatimiz Burada biz o'sha ikkinchi maqsadimiz uchun metodologiya tanlab olganmiz, ya'ni sport sifatlarida uchta variant tanlab olganmiz. U yerda qishloq xo'jaligi biologiya fanlarida 1205 ta maqola topilgan, yer va planetada 1989 ta, 88 ta, atrof fanlarida 1020 ta paper topilgan va biz kivot sifatida soya erosimini soya erosimi deganimiz shunda 38 ta maqola topilgan 2020 yillar bo'yicha. Keyin biz uni pastda ko'rsatilganlar bo'yicha tahlil qilamiz. Keyin o'rtamiz slaydga. Mana bu birinchisi O'rta Osiyoda birinchi ko'rib turgan slaydimiz O'rta Osiyoda chop etilgan maqolalarning yillar bo'yicha tahlil. Bu yerda ko'rsatilganki, birinchi 10 yillikda maqolalar soni kam, oxirgi yillikda 2017 yildan 2020 birinchi yildan 2020 yilgacha bo'lganda maqolalar soni ko'payib ketgan. Maqolalar soni oshib ko'rsatmoqda. 2010 yilda 8 ta maqola chop etilgan xalq irodasi bo'yicha. Keyingi slaydimiz esa bu yerda keyingi maqolalarning maqolalar nashr etgan olimlar ko'rishimiz mumkin. Bu yerda yetakchilikni Jamahari nima qilgan? Egallagan uchta maqolasi bilan mana shu 20 yillikda keyingisi esa bu yerda top davlatlarni ko'rishimiz mumkin. Bu yerda Qozog'iston, O'zbekiston, Qirg'iziston, mana shu davlatlar va Rossiya Qozog'iston 15 ta, 16 ta, O'zbekiston 13 ta maqola chop etilgan mana shu mavzu yuzasidan. Shu 20 yillikda keyingi o'tamiz. Bu yerda Markaziy Osiyoning yetakchilikda ro'yxati ko'rsatilibdi. Qozog'iston Milliy universiteti, Toshkent Ergashev qishloq xo'jaligi mexanizatsiyasi muhandislari institutida yetakchi o'rinlarni egallab turibdi. Qozog'iston Milliy universiteti 5 ta maqola bilan chiqqan. Keyinlari esa 4 ta maqola bilan yetakchi o'rinlarni egallagan. Keyingi grafikimizda ko'rishimiz mumkin maqolalarni ular 25 ta maqola aytilgan, ya'ni ular eksperiment qilgan va mana shu eksperiment sifatgan bittasi chiqdi. 10tasi conference paper, ya'ni konferensiyalarga berilgan, 2ta maqola review paper sifatida chop etilgan. Postlar soni bu yerda eng ko'p postlar olgan maqola ko'rsatilgan pastdagi slaydda, pastdagi grafikimizda 65 ta post bilan Erosionby Defines. Mana shu maqola yuqoridagi 20 ga keyingi slaydga o'tamiz. Bu yerda Markaziy Osiyo mana bu slaydda ko'rishimiz mumkin. O'sha tuproq erosiyasini baholashda gaz texnologiyalar hamda masofadan zondlash ma'lumotlaridan foydalanganlik darajasini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda 2009-yildan 2020-yilda buni foizlari oshgan, qolgan yillarda esa kamroq foydalanganlik ko'rishimiz mumkin. Keyingi slaydga o'tamiz. Bu uchinchi bobimizda biz tuproq erosiyasini baholashda turli modellarni o'rganib chiqdik. Qo'ldan kelgancha. Hamda birinchi o'rgangan modelimiz Russell modeli. Russell modeli Yusuf modelining takomillashtirilgan varianti bo'lib, Smith va Westminster tomonidan ishlab chiqarilgan, Smith va kompyuterlashtirilgan varianti. Yusuf varianti esa empirik model hisoblanib, u asosan eksperimentlar va kuzatishlar asosida tuzilgan model hisoblanadi. Russell modeli esa o'sha modelning takomillashtirilgani va bir necha yillik izlanishlarni qo'shilib kompyuterlashtirilgan variant hisoblanadi. Bu maqola chop etilgan 2016 yilda Danasari va Ramesh tomonidan
Buyurda, masofadan zondaj va gaz yordamida tuproq evazasini baholagan Miravati havzasi baholagan buyurda ularni olgan natijalarni ko'radigan bo'lsa 2013 yilda yer qoplamidan foydalanilgan holda rasmiy material hisoblagan 4273.539 tonna tuproq o'qotilishi hisoblangan rasmiy modelda hisoblanganda bu hisoblanganda bu esa davlat tomonidan olingan modellarga davlat tomonidan olingan ma'lumotlarga yaqin kelganligi uchun bu modelni afzalliklar ko'rsatib o'tilgan va mana shu modelni qo'llasak bo'ladigan xulosaga kelgan. Siz oxirgi o'rinda natijada masalan shu pro-improv derazining o'rganishda qaysi modellardan foydalansak bo'ladi? Shuni ayting, tamom. Uzr so'rayman. Proerozas modellarini qo'llanish bo'yicha adabiyotlar tahlil qilganda rasl va yusul modellari fizik jarayonlarni o'z ichiga olgan holda kengaytirish kerak degan xulosaga keldi. Ya'ni ularga jarliklar, eroziya va cho'kin jarayonlarini tahlil qilish imkoni beradigan parametrlar uning ichimiz kerak degan xulosaga keldik. Rasl va yusul modelida bent model, ya'ni kichik havzalarda suv eroziyasini aniqlash modeli, ikkinchi modelimiz bu faqat kichik havzalarda suv cho'kinda hosildorligini bashorat qilishni muvaffaqiyatli model hisoblanadi. Ikkinchi katta havzalarga qo'llash birmuncha qiyinchiliklarga olib keladi, ya'ni unga parametrlar kiritilmagan. Shuning uchun buni qo'llashda ehtiyot bo'lishimiz kerak va osonlashtirish uchun kengroq kengaytirish kerak va amaliyotni tadqiq qilish kerak. Keyingi modellar mana shu modellar ishlatilishiga O'zbekistonda markaziy Osiyo davlatlarida ishlatilishiga qulay va ishlatsa bo'ladi. Ya'ni bizda turli tipdagi ma'lumotlarimiz bor, hozir to'plandi. Bularni rivojlantirish maqsadida tadqiqotlarni o'sha davlat pulli grantlardan rag'batlantirish kerak, chunki bular o'z navbatida katta moliyaviy mablag' talab qiladi va o'sha tuproq eroziyasini ko'proq o'z boshidan kechirgan, ya'ni yerlarni turli o'sha tuproq eroziyasi bilan o'zlari jalb qilayotgan. Значит, mana shuni qo'llasak, ishimiz 5 bo'ladi. Bu topish 2-chi bo'ladi. Shuni biz hozir yozamiz, shuni menga ta'kidladi. Bu topadi. Bu topadi to'g'risi. Agar shuni biz anglasak, tamam. Yana nima sizni xulosa qilib, yangilik, yangiliklarga kelishadigan bo'lsak, mana shu modellar markaziy Osiyo hududlarida juda ham kam foydalanadigan bo'lib, 13% 13.7% tashkil etgan foydalanish mavsumi 2027-da undan ko'ra ko'pchilikki markaziy Osiyo davlatlari uchun dorilar va kelajakda o'rganishni talab etiladi. Foizlarni nisbati kuchli kichik bo'lgani uchun. Keyingi slaydlarda esa kelajakda qilmoqchi qanaqa chop etgan maqolalarimiz konferensiyalarda maqolalar barchasi ingliz tilida olingan maqolalarni o'rgandik. Keyingi keyingi ishda esa 2-chi va 3-chi bobimizni va jurnallarda chop etishgan bor diplomatlari bilan uzcop sifatidan olgan maqolalarni o'qiganmiz barchasi. Bo'ldimi? Rahmat, savollar. Uzr so'rayman, sal tinglashimdan avval bo'lsa, bu yerda o'rganib beradi. Undan aytganda 10 minut turuvchi yana bir bo'ladi. Dissertatsiya doktor dissertatsiya bo'ladi. Nima yerda? Hozir 5 soat gapiramiz. Undan aytsak. Va sizni o'zingizni kirgan ishingizni bor bo'ladi. Siz kirgan yangi. O'zimni kirgan ishdan 20 yilga chop etgan maqolalar bo'ldi, boshlab o'rgani tahlil qilib chiqdim. Modellarga bo'ldim. Keyin qaysi modellarni o'rganish mumkinligini, qaysi modellarni ishlatish mumkinligini o'rganib chiqdim. Va shuni keyingi ishda davom ettirish maqsadida rasm modelni olib oldim. Yoki ish modeli ikkalasi o'rtasida foydalanib ishlatmoqchi Osonlik yo'tkazdi, birovlarni eshitmadi. Bari uni ham qabul qilsak bo'ladi. Yaqin qisqa bo'ladi. Xudo bilan bir narsa hozir qo'shib chaqiray. Uzr,
আমাদের দপ্তর আছে এটি গুলা যদি ফিক্স করে কিছু অগ্নি মুভি করে মানে কিছু অগ্নি এই ফলো savol bersek bo'ladimi? Dinaxon savolim dotsertatsiya prezentatsiyasidan ham ko'rib turdim. Juda ham ko'p modellar bilan tanishibsiz. Aynan suv eroziyasi bo'yicha bizning hududda eng muammoli vaziyat shu tog' tuproqlari uchun shu qiyalik nishabligi kuchli bo'lgan joylar uchun suv eroziyasi. Xo'p. Yana savolim shundan iboratki, o'zi eroziyani nima keltirib chiqarar ekan? Nima qaysi tabiiy omillar eroziyaga sabab bo'lar ekan? Aynan shu suv eroziyasiga. Eroziyani keltirib chiqaruvchi tabiiy ba'zi degan omillar sifatida iqlim omillari, geografik omillar, jarlik va qaynoqlar bo'lguncha o'sha bo'ladigan atmosfera yog'inlar asosida suv eroziyasini keltirib chiqaradi va muammoli oqimda davom etadi. Chunki biz buni oldin olishlar muammolar qo'shimiz yoki o'sha qiyaliklarda suv oshishlarni muammolarga qo'ysak, buni oldin olgan bo'lamiz. Ana shu asosan biz qiyalik va jarliklar tavodalarida suv eroziyasini Adina yetadi. Eshiting endi. Keyingi savolim shunday bor, yaxshi bilar ekansizmi? Mana eroziya dedingiz. Bir necha xil modellarning ta'rifini berdingiz-da. Har birini o'zini ustuvorligi bor. Misol uchun ruslarni u bizni aynan hududga, bizni tog'li hududlarimizga, iqlim sharoitimiz, tog' tuproq iqlim sharoitimiz o'ziga xosligini inobatga olgan holda siz qaysi usul bilan ishlar edingiz? Qaysi modelni taklif qilar edingiz? Agar ishingizni davom ettirsangiz keyinchalik. Bo'ladigan bo'lsak, ya'ni bir modelni olsak bo'ladi, chunki kichik hazalarga mo'ljallangan orasi bilan yuz modelni ham ishlatsak bo'ladi, chunki ma'lumotlar bo'lsa bo'ladi, ancha sodda ma'lumotlar kiritiladi qolgan modellarga nisbatan. Chunki biz boshqa yetadi veb model desa, keyingi savolimga o'taman, yana oxirgi savolim. O'zbekistonda erozionistlarni bilasizmi? Kimda eroziya bo'yicha ishlagan ekan, tog'li hududda eroziya bo'yicha birorta shu geografik axborot tizimlar bo'yicha ishlar olib borilganmi? Mayli modellirovaniyagacha borilmagandir, lekin mana shu hududlarda olib borilgan o'zbekistonlik olimlar ham bor-u, ancha-muncha ishlar qilingan. Shularni kimlarni ishini birortasini ishini ko'rdingizmi, tahlil qildingizmi? Davlat Maqsudov, Qotmat Maqsudovich. Mana shu olimlar hozirgi kunda tuproq eroziyasini o'rganishdan O'zbekistondagi olimlar. Maqsudov endi rahmatli bo'lib ketdilar hozir. Rahmat, savollarim yo'q. Ishlaringizni davom ettiring. Agar shu modellardan foydalanib ishlaydigan bo'lsangiz, yaxshi natijali ishlay olasiz. Ayniqsa bizani tuproq degradatsiyasiga eng muammoli suv eroziyasiga qarshi kurashni ishlab chiqarasiz. Rahmat, savollarim yo'q. Rahmat sizga, rahmat. Savol bor bo'lsa, bo'lmasa endi boshqa ishda savollar bor. Bu yerda hamma savol berish mumkin agar xohlasa. Faqat qiziq so'rading, shu demagan. Demak, bizda ibbiy rahbarlar xulosasi biroz gapirib bormi ya, xulosasi aytdim, javob bering. O'z javobi, ikkinchi adatlarimiz aslimiz bu tashkilotsiz mana bu kunda biz ijobiy yoki ichida bunday kamchiliklar bor. Ilmiy tadqiqot ishining birinchi bobi uchun ham qisqacha xulosa berib o'tilsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Dissertatsiya matnida nomli texnik xatolari mavjud. Shu xatolar bartaraf qilinishi kerak. Uchinchisi, dissertatsiya matnida keltirilgan rasm va jadvallarni qarab quyidagicha rasmiylashtirish bo'ladi. Uchinchisi, to'rtinchisi, o'rganilgan modellar haqida ma'lumot berildi. Lekin ularning funksional komponentlari kengroq ravishda yoritilsa, maqsadga muvofiq bo'ladi.
Uzmanlara gönderilen temsilciler Sıdörse işinin muhafı yerlerine sahip tasarım kursatmıyordu. Sıdörse'de böyle örneğin kişiler belirlenen talepleri cevap edildi. Cahililer, Mısır Oğuz'un namıdaki Türkistan Bakım Üniversitesi Profesyonel Kertifesi Profesörü Yavuz Öfendar doğduğu. Bu ikinci, yani birinci takız. İkinci takızımız çıkartırız. Ya her ne kendinizde siz soru falda ne yapıyordunuz? Asosiy natijalarni gapira qolsinlar, mumkin bo'lsa. Nima olding? Mana situatsiyangizni yangi bilan gapirib beraman. Nima desiz, natijalarni olish. Maqsad bu vazifalar. Maqsad degan maqsadmi? Bu yana tahlil qilishida, ikkita xizmatlarni kafolatlashdi.
Marhamat, savollar bo'lsa, kimlarga savollar bo'lsa, savol bormi dinlarga? Marhamat. Salomo, savollarim bor. Birinchi savolim, xolisaning ishimi, sizning ishingizning nima farqi bor? Xolisaning ishlari tenjer, to'plamlarida 3 rayon bo'yicha olingan narsalar. Amalda imon tarkin tumanlar bo'yicha qilingan ishlar. Xaritam qo'shganim sababi Patent tumaniga shu Patent tumanini biosolma qilligini va o'rmon xo'jaligini ko'rsatish maqsadida qo'shdim. Mana keyingi savolim faqat shu savolga davom edi. Karta bo'yicha mana 25-chi slaydda siz karta keltirgansiz. Parkent tumanida qo'riqlanadigan hududlar xaritasi debsiz. Parkent tumanida qanaqa qo'riqlanadigan hudud bor? Shuni menga ayting. Qaysi obyekt haqida to'xtalib o'tasiz? Mana to'qol gazlar qo'riqxonasi bor edi. Asror, asror. U suqoqni tepasi tog' meliorativ o'rmon meliorativ stansiyasini aytasizmi yoki chotqol biosfera qo'riqxonasini aytasizmi shu xaritangiz bilan? Sizlar shu o'rmon hududlariga to'g'ri kelarkan, Parkent tumaniga to'g'ri kelarkan. Biosfera qismlari. Endi mana xarita yaratibsiz. Shu xaritani o'rmonlarni maydonlarini aniqlashda siz nimalarga asoslandingiz? Qaysi ma'lumotlar asosida shu chegaralarni belgiladingiz? Maydon nimalarni protsent pokrytiya deydi? Hali ulushlarni belgiladingiz? Qaysi ma'lumotga asoslangan holda? Men buni onlayn ma'lumotlarni jadvalda keltirib o'tganman. Siyosiy ma'lumotlarga, masalan, bir rezultatni bu 10 000 gektarga to'g'ri kelarkan deb aytmoqchiman. O'rmonlarning o'sishi bo'lmagan, o'rmonlarni nabrot 2 gektarga qisqargan deb ko'rsatganman. Biroq yerlarni nabrot zaxiralarini ko'rsatganman. Qanchalik statistik ma'lumotdan qilingan xarita aniqlik beradi? Balki siz shu xaritani yaratishda birorta kosmik tasvirlarni ma'lumotidan o'simliklar dunyosini mana har xil rashyot indeksi bor, NVI bor, boshqa usullar bor. Shulardan foydalangan holda qilmadingizmi? Yo'q, men bu ma'lumotni 2019-yilda yer to'plama proyektida bo'lib o'tgan O'zbekistonda shu xaritalar asosida qildim. Ay, chegaralar qanaqa aniqladingiz? Statistik ma'lumot bilan. Statistik ma'lumot shu. Mana 25-chi kartangiz oching, 25-chi slaydingiz. Mana aniq qilib qo'ygansiz. Yashil bilan mana shu chegaralarni. Shuni nimaga qanday qilib statistik ma'lumotlar bilan chegarani aniqlash mumkin? Xarita yaratishda. Nima asos bo'lgan shu kartani yaratishga? Первичный материал mı? Birorta kartami? Savolim tushunarlimi? Tushunarli. Men hududimni belgiladim. O'zi statistik savolim boshqa yo'q, rahmat. Rahmat sizga. Marhamat, unda savollar bor edi. Bahodir aka. Boshqalar savollarmi? Bo'lmasa, yana bundoq savollar sizga.
ikkinchisi siz endi takror tizim xizmatlarini baholash degan tema qo'yasiz. Nimani tizim xizmatida nimani baholadik? O'rganib chiqib turgan ekiblarni ko'rdingiz. Shoq hojaga ekiblarda va kishlarni qatnovlar deganlarda, o'rmonlarni hamay shu statistikani o'sh maqsadida faqat qo'ydik.
Boshqa yo'lmi, uch kishimi bugun? Baholash nimasi bor? Fikrimi bildirsam maylimi? Birinchi ish ancha nima qiz ishini puxta bilyapti. Ishini bajarish tartiblariga ham qolinsa Doniyorovamdi. Familiyalar yo'q. Birinchi. Doniyorova. Qolinsa. Qolinsa Doniyorov edi. Yo yozib oldim. Hozir qo'limda nimam yo'qligi. Baholash mezoni avaz ketib tursam bo'ladimi? Yo. Besh balldan qo'yamizmi? Ha, besh balldan. Besh ball. Birinchisiga men 5 qo'yaman. Ha, yana bir adet sizsiz. Almurod, nima deysizlar?
Yam yaxshi abzor qilgan. Har holda domlalarning familiyasini nima qilib keltirib nima qildi? O'zida jilkada bor nimasi? Sal hayajonlan shakli. Siz nechib yasiz? Ayting. Semiz bor, ha? Sizlarda endi kutaman. Men birinchisini aytdim-ku. Yo, men yaxshi baholayman. Davom ettirsa ishlaydigan qiz. Scopus maqolalari mustaqil ingliz tilidagi maqolalarni tahlil qilib qilgan obzor qilib. Endi eng osonini beramiz sizga. Uchinchisiga beramiz. Unga mal sal bo'shroq. Bo'shroq. Bu yog'ini o'zingiz baholanglar. Mana birinchi, ikkinchisiga qaraganda uchinchi qizimiz ancha bo'shroq. Sizlar fikringizni ham eshitaman. Ikkilanbatdi qilgan ishlarida aniq javoblarni nima bilan aytib bera olmayapti, argumentirovat qilib aytib bera olmayapti deb. Navajashi unaqa savollar berdim, bunaqa savollar berdim. Men sizga osonroq osonlashtiraman. Men minus 3 qo'ydim. Siz nech qo'yasiz? Yo'q, endi minus 3 emas, endi minus 4 deb. Yo'q, minus 3 ga o'rtacha bo'ldi. Minus 3 qo'ydim. Lekin sus.3 Xolmurodovaga 3 qo'ydinglarmi? Ha, 3 qo'ydik, ha. 3 o'rtachasi. O'rtachasi 3 chiqdimi? Ha. Lekin 3-chini oldida sal nimaroq edi u. Plusi bo'ldi, plusi. Mayli, yo'q, yana sizlarni nimaga kirishib, o'rtachasini chiqarilgan bo'lsa, shu bo'yicha qolaversin bo'lmasa. Bora, plus 3. Minus 4 deyla, minus 4. Mayli, xo'p, rozima. Siz o'zingizga aytasizmi buni? Siz aytura qoling, familiya qog'ozlaringiz yoningizda. Bu nimaga qog'ozlaringiz yoningizda to'liq familiyalarni aytib o'zingiz e'lon qilib ura qoling. Men oxirida yakunlovchi so'z aytaman. Sizlarga ishlaringizda sizlar disklar topshirishlari kerak edi. Ba'zi birlarning disklar topshirmoqchilar. Ikkinchidan haqlisizlaringizni biz endi haqiqatdan bayga kelsam ko'proq shu domlalar meni ushlab qoladi-da hech hali yuborilishini bo'lmaydi. Shuning uchun endi magistrli dissertatsiya degani kattagina daraja. Endi buni oqlash kerak. Bu meni shaxsiy
Ovoz eshitilmayapti Zoom'dagilarga. Ovoz eshitilmayapti nimagadir ishimga? Ha, hech kimga eshitmayman, organizator qilishdi, lekin zal ko'rinmayapti. Zal chiqib ketdimi yoki? Ataylab bilmagan deb umid qilamiz. Yo'q, hozir yo'qishar. Past telefon qiling. Biz eshitmay qoldik, uzr. Biz o'chib qoldik, yana boshqatdan Zoom degilar. Eshitilmayapsizlar. Yo'q, yo'q, yo'q. Mikrofon yoqilas. Mikrofon ilo ochiq sizlarni. Bo'ldi, endi eshitildi, endi eshitildi. Baholarda aytadimi? Baholarda eshitildi bo'ldi. Albatta, e'lon. Xo'p, mana Damyor oyga kelish bo'ldi. Qomrozi, hali aytgan gapni tortishdi. Kimlarning sizni to'g'ri tortishga harakat qildi, kimlarning uchga, bu semiz uchdi. Ochiq. Mansur, yana bir qarab aytaman. Ko'riga hali gapni. Juda qiynaldi sizni to'g'ri. Shu yana bir qarab aytaman, endi sizga shu yetilishdan barangroq uch. Nima bo'ldi? Dedi, agar baholarga e'tirozlaring bo'lsa, qandaydir biz tomonidan xolislik bo'lmagan bo'lsa, bemalol aytishlaring mumkin, biz unga yetishishga tayyormiz. Ikkinchisi, sizlarga yana chiqarib aytaman, ishlab chiqarishdan kelgan mutaxassislar o'zlaringiz ustida ishlagan masalani bo'lmaydi. Man yana qaytaraman, shu universitet kelsa, universitet kelsa, nimadan mehribonlik tutib ko'tardi. Nomida mana bahodirda tutmalar, mutomonda tiyib tutmalar, bolalar tutib, bir masalani bo'lmaydi o'rnatdi. Endi bizlar bugungi to'g'risini bilmaymiz. Shuncha avvalo sizlarni tabriklayman, endi shu so'zni gapirib ko'rishim kerak. Endi so'zda Hurmatli magistrlar, avvalambor magistrlik dissertatsiyasini bajarishda ilmiy yondashgan holda dissertatsiya bajarishga urindinglar. Kimlarnikidir o'xshadi, kimlardadir kamchiliklar bo'ldi. Shuning uchun tilagim tabriklayman va kelajakda har tomonlama barkamol, yetuk, raqobatdosh kadr bo'lishingizni tilayman. Bu birinchi sizlarni ilm fandagi izlanishlar. Keyingi izlanishlarga o'tishga yengillik bilan o'tishingizni tilab qolaman. Muvaffaqiyat sizlarga. Hayotingizda doim omad yor bo'lsin. Sog' bo'linglar. Agar magistratura Ahmad gapirdilar, ilmiy gap asoschilar, e'tirozi boshqa bo'lsa yoki bir gaplari bo'lsa marhamat, biz yetishga tayyormiz. Shu 2 yil davomida magistraturada savol bordim, u yerda raqamlar qisman masjidlardan yordam berishdi, avvalambor yo'ldagi ustozlardan asosiy bilimimni fundamentni qo'yib bergan ustozlar hisoblanadi. Yana tarafdan aytaman. Yaqin qo'llab-quvvatlagan kelajakdagi taklifimiz uchun rahmat. Inshaalloh, kelasi hayotda ham sizlarni bizlarimizga yorib qilib, o'qituvchilarga kelishib, taqdimli shogird bo'lib berishga umidlarimiz. Rahmat. Rahmat. Hoş. Arsene, üstte yok.
Sog' bo'linglar. Tabriklayman yana bir marotaba. Rahmat qatnashganingiz uchun rahmat. Ketamiz. Chiqurimi bo'ldimi ish? Bo'ldi zo'r. Xo'p, sog' bo'ling.